Merganlar shahri Tayes. Bu esa jabha chizig'idagi oila. Ruvayda Salah 8 yoshda. Akasi Amri esa 10 da. U ehtimol hayoti uchun akasiga qarzdor. O'tgan yilning avgusti. Boshidan o'q yegan Ruvayda ko'chada yotibdi. Oilasi uni nishonga olganlar Xosi merganlardan biri ekaniga shubha qilmaydi. O'shanda Amri singlisini xavfsiz joygacha sudrab kelganda. Men ko'chadan suv keltirayotgandim. Uyga ketayotib o'ynab qoldim. Mergan uni boshidan otdi. Qo'rqib ketdim va singlimni ushlab torta boshladim. Mergan menga qarata o'q uza boshladi. Ruvayda shifoxonaga yetkaziladi va miyasidan amaliyot o'tkazadi. O'shandan beri u jismonan ancha tuzaldi. Ammo u hamon urush ichidagi shaharda. Bu esa bolaning ruhiyatini shikastlamay qo'ymaydi, deydi otasi Salah bin Salah. Ruvayda qo'rqib qolgan. Men undan do'konga chiqib kelishni so'rasam, u yo'q dadajon, yo'q deydi, qo'rqadi. Qachon bir tovush eshitsa, u yana meni otishadi deb o'ylaydi. Ruvaydaning salomatligi yaxshilanmoqda, ammo kechalari uxlolmaydi, boshi og'riydi, hali ham xasta. Uxlashga harakat qiladi, uxlolmaydi, boshini qimirlatib turadi doim. Ruvayda o'z uyi qarshisida o'qqa uchdi. Bu hududdagi bolalar shunchaki bola bo'lishni istashadi. Ruvaydaga qilingan hujum qahru g'azabga sabab bo'ldi. Shundan beri merganlar bolalardan uzoq turishibdi. Hech qursa shu mahallada. Qurollilar hamrohligida men jabha chizig'idagi boshqa bir hududga bordim. Inson haqlari faollari bu yerdagi har bir hujumni hujjatlashtirib borishmoqda. Ularga ko'ra, Taizda Xosi o'qchilari 450 dan ortiq bolani o'ldirishgan va yo yaralashgan. Xosi rasmiylari esa buni muxoliflar tomonidan mutlaq yolg'on ayblovlar deb ta'riflashdi. Biz jabha chizig'idagi ushbu tumanlarda juda ehtiyotkor bo'lishimiz va panalab yurishimiz kerak. Hech qayer xavfsiz emas. Hech kim ayab o'tirilmaydi, hatto bolalar ham. Siz binoma bino, uyma uy yursangiz, merganlar atayin nishonga olgan bolalar hikoyalarini eshitasiz. Abdulqaid Ahmad bizga o'z hikoyasini so'zlab berishni istadi. Uning uyiga bordik. Abdul har kuni xatarga chap berib yashaydi. Bolalar ham xuddi shunday. Mana bu Sobir. Bu surat o'tgan yilning aprelida olingan. Bir necha kun o'tgach Sobir vafot etdi. Abdulning menga aytishicha, bola daraxtdan meva uzayotgan payti nishonga olingan. O'q uning tanasini teshib o'tgandi. Sobirning ukasi Muhammad uning jon berayotganiga guvoh bo'ladi. O'zi esa qornidan o'q yegandi. 7 yashar bolakay uygacha yetib keladi va ko'rpaning tagiga bekinadi. Onasi Fatiyaga daraxtga chiqishganini aytishga qo'rqadi. Kelib ustidan ko'rpani olib tashlaganimda undan qon oqardi. Jon holatda qichqirib yubordim. Qo'shnilar kelib uni qo'limdan olishdi. Keyin menga Sobirni keltiringlar, Sobirni keltiringlar deb baqira boshladim. Ukasini tashqariga olib chiqqani uchun mening kaltagashimdan qo'rqayotgandir deb ishonardim. Ammo uning o'likxonada ekanini aytishdi. Meni bundan xabarim yo'q edi. Muhammad tirik qolgan bo'lsa-da ruhi qattiq shikastlangan. Onasining aytishicha u qachonki xafa bo'lsa, men o'qchilarning oldiga boraman. Ular meni yana otishsin, deydi. Yamandagi yoshlar har tomonlama xatardalar. Ko'pda esa o'lim osmondan keladi. Yaman hukumatini dastaklayotgan Saudi boshchiligidagi ittifoq havo hujumlarida ham ko'plab bolalar nobud bo'lishdi. Ittifoqqa Britaniya ham dastak beradi. Inson haqlari faollariga ko'ra farq shuki,
Husi merganlari bolalarni muntazam nishonga olishadi. Ruvaydaning mahallasida o'ynayotgan bolalardan biri o'zini o'lganga soladi. Buni tomosha qilish mushkul. Chunki bu yerda o'lim ko'pincha faqat o'yin emas.